narxini taxmin qilib turasizlar. Narxini obzorni videoni oxirida aytib o'tamiz. Assalomu alaykum, hurmatli Akfachi Vodiy kanali obunachilari. Bugungi bo'lgan ustanovka ishlarimiz Namangan viloyati Baliqchi tumanidamiz. Ko'rishingiz mumkin. Shuna ham chiroyli uzun terraskamizni ustanovka ishlarini olib bormoqdamiz. Profillarimiz Akfa G306 rangda mokri. Pastlarini alkafon qilib 60 cm dan to'sib berganmiz. Ko'rishingiz mumkin. Burada ikkita romimiz, bitta ikki qanotli eshigimiz mavjud. O'rtada bitta ikki qanotli eshigimiz bunisi. Ustanovka ishlari nihoyasiga yetib bormoqda. Andijon viloyati Mingbuloq tumani Baliqchi qishlog'ida bo'lib o'tmoqda. Ko'rishingiz mumkin. Shunaqa uzun terrasani o'rnatib berganmiz. Ranglari G306 rangda bo'lib, Akfa va Red Paint profillaridan foydalanganmiz. Xudo xolasa ishlarimizni obzorini qisqacha ko'rsatib o'tamiz. Eshiklarning bo'ylari 290 metrdan bo'lib, romlarga ham bir xilda. Taylari 60 cm alkafon. Yaqinroq ko'rsatib. Zamoylari Adisher zamoylaridan foydalanganmiz. Soqali kalitlari yaxshilab ochib yopilardi. Mana ko'rishingiz mumkin. Eshiklarning bo'yi 2 metr standart. Ko'ryapsizmi? Qaramizda mana bittadan ochilish bor. Ko'rishingiz mumkin. Ligirovkalari endi bo'ladi. Mana bunisi ham bitta ochilish. Endi narigi taraflarni ko'rsatib o'tamiz. Bu ikki qanotli eshigimiz ko'rishingiz mumkin. Shunaqa chiroyli bo'lib o'rnatganmiz. Samoylari ochib ko'ring. Samoylari yaxshi samoylardan foydalangan. Bularlar ham xuddi shu holatda bo'lib, eshiklari ikki qanotli, ya'ni ko'rishingiz mumkin. Yaxshi chiroyli holatda o'rnagan, mustahkam. Mustahkam ochilishi bor. Nariyalarni ko'rsatib o'tamiz. Qadam ichkariga kirib oling. Batyan ikki qanotli eshigi mavjud bo'lib, mana ko'rishingiz mumkin. Buni uchkalarni endi qo'yamiz. Yerdan alkafonni balandligi 60 cm. Ko'rishingiz mumkin. Yonida bitta ko'z qo'yib, ikki qanotli eshigga moslatib qo'yib berganmiz. Oshxonalarni yaqindan olib kelib ko'rsat, Akfani yozuvlarini. Akfani o'zini firmaning oshxonalardan foydalanganmiz. Zamoylarni ham, delfinlarni ham xuddi shunaqa mana ko'rishingiz mumkin. Akfani o'zini mahsulotlaridan foydalanganmiz, mana Akfa yozuvlari bilan. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, butun vodiy bo'ylab xizmatimiz mavjud. Bu terraskamizni oynalari bir qavat bo'lib, o'zining rangida ko'rishingiz mumkin. Xudo xolasa o'rnatganmiz. Endi hozir oynani tutib turibmiz. Oynasini olib kelib o'rnatganimizdan keyin qolganini ko'rsatib o'tamiz. Aynalarimiz yetib keldi. Mana ko'rishingiz mumkin. Shunaqa grey rangda aynalarimiz bir qavat. Ko'rsatib qo'y. Tashqari tomondan ko'rsatib o'tamiz hozir. Tashqari tomondan ko'rinishi ko'rishingiz mumkin. Oynalarimizni solish jarayonidamiz hozir. Oynalarni bolalar solishyapti. Xolasa 19 metr terraskamizni o'tishi uzunligi. Eslatib o'tamiz, manzilimiz Andijon viloyatidamiz. Xizmatimiz butun vodiy bo'ylab. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastda aloqa nomerlarini qoldirib o'tamiz. Bemalol telefon qilishlaring mumkin. 19 metrli terraskamiz. Shunaqa mokri rangda, oynalari bir qavat grey. Bu terraskamizda bitta, ikkita, uchta, to'rtta ikki qanotli eshigimiz mavjud. Narxi 22 millionga kelib tushgan. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol Akfa Vodiy kanaliga murojaat qilishlaring mumkin. Pastda telefon raqamlarini qoldirib o'tamiz. Ungacha salomat bo'linglar, sog' bo'linglar. Hammaga omad.